Assalomu alaykum, qadrdonlar. 2026-yil 31-yanvar, biz ish faoliyatimizni boshladik. Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Kombinat taxta bozor. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, layk, obuna bo'lish esdan chiqmasin. 4 metrli brusimiz 7 ga 13, 90 ming so'm. 4 metrli 120 ming so'm. 4 metrli chorqura stropilamiz 50 ming so'm. Murvat bobimiz 40 ming so'm. 3 metrligimiz 30 ming so'm. Rekalarimiz 4 ming so'mdan 3 metrliklar. 2 metrliklar, 2,5 metrliklar 3,5 ming so'm. 3 metrli brusimiz 60 ming so'm. 5 metrli boy to'sin, baquvvat to'sinlarimiz 200 ming so'mdan. 4 metrli обычный to'sinlarimiz bor 80 ming so'mdan. Bozor sotayotgan holatda to'sinlar. Holatlar yaxshi. 3 metr, 3.30 joylar xizmat qilaveradi. Holatlar yaxshi. 5 metrli sarvopimiz 60 ming so'm. 4 metrli boy to'sinimiz bor bu yerda. Narxlar 120 ming so'm bilan 150 ming so'm o'rtasida kelishgan holda bo'ladi. Bu vassalarimiz bor. 20 minglik vassamizni reklama qiluvdik. Bitta akamiz kelib 140 kvadrat vassa 20 ta 4 metrli to'sin, 25 ta 5 metr to'sin olib ketyaptilar. O'zimiz tanish akamizdilar, telefon orqali yuklarni chiqaraveryapmiz. Kimga qanaqa narsalar zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Cheklanmagan miqdorlarda assortimentlar bor. Shu ikkala tomonlama o'zimiz joyimiz, o'zimiz narsalarimizni ko'rsatyapmiz. Kelgan odamlarga qo'ldan kelgancha yangi bog'liq qilib beramiz. Bu yerda uzun 4,5 metrli rekalarimiz bor. Narxlari 4,5 ming so'm. Bu yerda cholqirlar rekamiz bor, yangilik. Buni garbili yo'q. Hammasi shunaqa narsa bo'ladi. Bular narxlari 5,5 ming so'm. Bu yerda 6 ga 4ligi bor, 8,5 ming so'm. Buni ham garbili yo'q, 4 talik qilib baylangan. Javob deya olamiz. Quruq to'sinlarimiz bor bu yerda. Hozir tashlayman degan, imorat qilaman degan odamlarga quruq to'sinlar. Bular 160 ming deyapmiz. Bular ham kelishilgan holda bo'ladi. Xohlasa narx-navolarni nazorat bo'lib qolmaymiz. 4 metrli to'sinni bu yerda отдельно palba qilib terib qo'yganimiz bor. 20 bitalik 150 ming so'm. 200 ming baho aytamiz, 150 ming so'mdan qilib beramiz. Oxiri qo'lga tegishdi. Bu yerda mayda vassalarimiz bor. Bular narxlari 11,5 ming so'm. Donalar 16 17 talik qilib qo'yilgan. Xijolat bo'lib qolmaymiz. Bu holatlar 15 ming so'mdan 9-10 ta bozor sotilayotgan narsa. 9-10 ta qilib qo'yilgan. Vassalar cheklanmagan miqdorlarda bu. 6 metr to'sinimiz 190 ming so'm. 5 metrli 170 ming so'm. Bu ham quruq to'sin. Holati zo'r. Bitta vassalar xohlagan donalarga hisoblab chiqarilgan vassalar qilib qo'yganmiz. Bu terilmagan. Donaga hisoblab beramiz bular. Kimga qanaqa narsa zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ismim Murodjon. Nomerim 90 291 75 75. Farg'ona, Namangan, Andijonga dastavkalar xudo xohlasa kelishilgan holda qilib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar, sog' bo'lasizlar. Obuna bo'lish esdan chiqmasin.